bismillahir rohmanir rohiym nafs mavzusidan o'qitgan darsimizda davom etyapmiz bugun 4 avgust 2020 yil o'tgan darsda axloqlar haqida mavzuga yetib kelgan ekanmiz al ahlaqul hasana go'zal xulqlar haqida doimgidek sahobalar keyin tobinlar tartibida keltiradilar umr ib xottob roziyallohu anhu aytgan ekanlar avdoluljida af etishning eng afzali qodirlikda af etish va iqtisodning eng afzali topganda iqtisod qilish ya'ni af etishning eng afzali qudrat bor vaqtni af etish degani odam bir odamga kuchi yetib turgan joyida undan haqqini olsa bo'ladigan vaqtida haqqini olmay kechib yuborishi ana shuni af etish deyiladida agar u haqqini olishga kuchi yo'q bo'lib turgan bo'lsa uni af etish deyilmaydi u ojizlik deyiladi masalan bir odam bir odamdan pulini ololmay yuribdi ana shu paytda endi men af etib yubordim uni deyish bu af etib yuborish deyilmaydi bu to'g'ri kechib yuborish orduş. kechib yuborish ham fazilat asli qarzni kechib yuborish lekin endi masalan shunaqa holatda agar pul masalasi emas boshqa unaqangi bir zulmlar shunaqa narsalar bo'lsa inson qudrati yetgan joyida af etib etioishi eng afzal af etish ana shu bo'ladi iqtisodni eng afzali topganda iqtisod qilish degani ya'ni iqtisoddan maqsad bu yerda o'rtachalik pul ishlatishda o'rtachalik u odamlar hozir o'ylaydiku ya'ni kambag'al bo'lsa odam tejash kerak deb o'ylaydi aslida u kambag'al bo'lsa majbursiz tejashga tejashni eng afzal ko'rinishi pul borligida tejash deyapti ya'ni topgan paytda tejashlik mana shu eng afzal iqtisod bo'ladi mana buni o'zi masalan haligi ko'p avval darslarda ham aytdik yusuf alayhissalom qissasiga qarasak yetti yil to'kin sochin bo'ladi dedilar e, nima qilish kerak to'kin sochi bo'ldi deb hamma narsani yeb bitirish kerakmi yo'q shunda yetti yil to'kin sochinlikda boshog'i bilan olib qo'yinglar deganlar illo ozgina yeyishga ishlatinglar chunki keyin yetti yil ocharchilik yillari keladi o'shanga yani zaxira qilinglar deganlar yani ana shu mana iqtisodda yani pul bo'lsa savur urish degani emas u chumolidan ibrat olish kerak chumoliga ke qarasangiz tinmay tashiydi narsalarni yog'zi bilan endi borda yeb qolaylik desa nima bo'ladi qishidan ochidan o'ladi qish bilan ya'ni bor ekan deb shuning uchun odam ishlatavermaydi bor vaqtda o'rtacha bo'lish ana shu iqtisodning eng afzali deyiladi yo'q vaqtda keyin sabr qilinadi ana shuni zuf deyiladi bor narsani odam yo'q qili yuborib tugatib keyin zuf deb o'tirish emas o'rtacha iqtisod qilib ishlatilinadida endi tugab qolsa shunga qaramay keyin sabr qilinadi ana shuni bir zuf deyiladi umar ibn hxottob roziyallohu anhu aytganlar uch narsa borki insonni badbaxtligidan ya'ni bir ollohni huzurida odamni noma'qul odamligidanda nomaqbul odamligidan badbaxt deganda shu nazarda tutinadi uchta agar sifat odamda bo'lsa ana shu inson alloh huzurida badbaxtligidan alomat birinchi sifat kishi birodariga qilgan ishida alami kelishi g'azabi chiqishi inson birodar bo'lsa bir birodariga uni tushunish kerak nima qilganda ham bir ishni qilsa uni alami kelib qolavermasligi kerak g'azabi chiqib qolavermasligi kerak imom shofiyni gaplarini yana shu yerda aytamiz o'lim to'shagida yotganlarni oldilariga robbiy shogirdlari kirgan olloh zaifligingizga quvvat bersin ey imom degan shofiy aytganlarki agar olloh zaifligimga quvvat bersin deganing bo'lsang olloh zaifligimga quvvat bersa men battar kasal bo'lib battar zaif bo'lib ketishimni so'rayapsanmi allohdan deganlar shunda robbiy hijolat bo'lib yo uni nazarda tutmovdim olloh zaifligingizdan quvvat bersin demoqchi edim ya'ni zaiflikdan chiqarib kasalligingizga shifo bersin demoqchi edim deb o'zini um, oqlaganda imom shofiy aytganlarku men shunchaki seni sinadim deganlar hazillashdim deganlarda De, ya'ni agar sen kirib menga oshchasiga o'lim tilasang ham men noto'g'ri tushunmayman seni deganlar shu darajada yaqin odami bo'lgan oldiga hozir inson hayotida eng yaqin do'stiga bir narsa deyishga qo'rqib o'tiradi xafa bo'lib qolmasmikan deysiz ko'ngli tiyib qolmasmikan arazlab olmasmikan deysiz bir narsa deyolmaysiz odamlarga hech narsa deb bo'lmay qolgan hozir ana shu odamni bir musulmon musulmonni tushunmasligidanda musulmon odam musulmon odamni tushunishi kerak nima qilgan taqdirda ham bir uni uzr beradi tushunadi holatini unga alami kelib g'azabi kelib qolavermaydi ya'ni birodariga xullas birinchisi agar insonda ana shunaqa sifat bo'lmasa ya'ni tushunish birodarini balki birodariga nima ish qilsa g'azabi kelaversa birinchi alomat ana shu insonni badbaxtligini ikkinchi alomat birodarida o'zining nafsidan ham bilgan bir sifatlarni u birodaridan ko'rib gapirib yursa nima degani bu masalan hamma o'zini nafsiga qarasa o'zini bir ayb joyini ko'radiku kamchiligini shuni birodarinikini gapirib yursa o'ziniki qolib ketib o'ziga qaramaydi o'zi ham shu ishni qilyaptiku aslida uyalmaydida endi birodarinikini malomat qiladi shu ish qilsa mana shu ham kishini ikki yuzlamachi munofiqligidan alomatda ya'ni u o'zi nafsida ham bilgan bir xislatiga birodarida ko'rib qolib uni gapirib yuradi birodarida o'zidaham o'sha sifat bor qarasa masalan pul masalalarida qarasangiz mana yoki boshqa halol harom masalalarida qarasangiz o'zi qilib yurgan ishni yana o'sha birodar qilib qo'ysa unga gapirib yotadi shuni vafodorlikdan nasihat qilib yotadi qarasangiz o'zi aslida odamlarni pulini yeb yurgan bo'ladi kishini badbaxtligini alomati mana shu narsa o'zini nafsida bor aybni xuddi o'zi undan oppoqdek bir birodarda ko'rib qolib gapirib yuradi o'shani nima qilish kerak endi deydida de, kim nasihat qilmaslik kerakmi deydi nasihat qiling bu yerda nasihat qilish gapirilmayapti imom molik aytganlarku agar bir odam nasihat qilish uchun hamma ayblardan pok bo'lishi shart qilinganda yer yuzida nasihat qiladigan odam bo'lmasdi deganlar chunki hech kim yo'q bir ayblardan pok odam yo'q bu yerda nasihat qilish nazarda tutilmayapti gapirib taniqib yuradi masalan meni bir yomonligimni ko'rib qolsa o'zi ham qiladi o'sha yomonlikni borib gapirib yuradi hammaga mana ana shu nazarda tutilnyapti gapirib yurish tashib yurish uni tarqatib yurish odam nasihat qilishi boshqa narsa uni shamata deyiladi borib haqorat uchun obro'sini to'kish uchun gapirib yurishi boshqa narsa yaqinda birini eshityapmiz endi qarang mana o'zi bir marta bir shunaqangi ish bilan butun el yurtni ichida sharmanda bo'lib xotinlar masalasi bilan bittasi bir saroy mulla hammaga ovoza bo'lib ketdi endi bir boshqa bir musulmonni shunaqa bo'lganini ko'rib qolibdi bir xotinlarga ilakishib qolgan joyini endi hammaga chiqib nima ahvol bo'ldi endi bu el yurtni ichida qanday yuradi bu odam endi bolalariga qanday qaraydi endi deb yuribdi ho'p nasihat bo'lsa odam o'ziga borib qiladi uni sekingina aytib qo'yadi nasihatini ha lekin bunaqa qil endi nima bo'ladi endi nima bo'ladi deyish kechagina o'zi ham xuddi shunaqa bo'lib yuruvdi bugun endi boshqa biro odam shunaqa holaga tushib qolsa shuni gapirib yurishi odam uyalishi kerakda kecha o'zim ham shunday bo'lib yurdimku axir deb uyalish kerak bugun bir boshqa odamni o'sha holiga tushib qolsa uni ustidan kulishdan avval xullas o'zini nafsidan inson bilgan bir, dek, işte bir qasa, Hülyes, eden, ayb kamchiligini uyalish kerak bir birodarini ham ko'rib qolib endi shuni bir olam olamshumul narsa qilib gapirib yurishga chunki o'zing ham shunaqa qilib yuribsanku deydigan odam bo'lishi kerakda unga ikkinchi sifat insoni badbaxtligiga ana shu ekan xullas o'zi kişi. yani ham qilib yurgan ishini birovga chiqib malomat qilib yotadi uchinchisi hamrohiga kerakmas narsalar bilan ozor beradigan kishi yani kishini badbaxtligini alomati uchinchisi oldida o'tirgan odamga kerakmas narsalar bilan ozor beradi o'ziga kerakmas narsalar bilan masalan bir odamlarni hoz ir oldida o'tirib qolsangiz nima kerak unga endi sizni masalan tarixiniz boshqa sizni hamma narsangizni bilib olgisi kelib savol beraveradi sizga ozor beraveradi qayerda turasiz nima ish qilasiz bolangiz nechta xotiningiz nechta hamma narsani so'rayveradi yoqmaydi tabiiyki bu hamma narsani so'rayverish sizga yoqmaydi inson ana shunaqangi oldida o'tirgan odamini bezorini chiqaradigan odam bo'lmasligi kerak sizga kerak emas narsani so'ramang o'zizga kerakli foyda oladigan narsangizni so'rang kishi oldida o'tirgan odamga o'ziga kerak emas narsasini so'raverib ozor berishi ham insonni badbaxtligidan deyaptilar bu gaplar hammasi umar ibn xattob roziyallohu anhuni so'zlari مكارم الاخلاق كتابة دان. ابن عبد الدنيا رحمه الله. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتكلم. من كتم سره كان الخيار بيدي ومن عرض نفسه للتهمة فلا يلومن من اساء الظن به. كم سرنا بركتسا اختيار ون وزن قلدا كم اجر وزن تهمتك عند unga yomon gumon qilgan odamlarni malomat qilib yurmasin unga o'xshagan gapni avval ham o'tgandik insonni og'zidan chiqadigan so'zi tilidan chiqadigan so'zi otilayotgan o'qqa ok, o'xshaydida ok, o'q modomiki to'pponchani haligi tepkisini bosmas ekansiz patrondaku ki, hech kim sizdan uni olib qo'ya olmaydi ana yani shunga o'xshab ichingizdagi gapingiz ham siriniz ham xuddi shunaqa og'izni yani ochmas ekansiz hech kim sizdan uni sug'urib ololmaydi ixtiyor o'zizda xohlasangiz gapirasiz siringizni xohlasangiz gapirmaysiz ha endi kim o'zi ichiga sig'dira olmaydi sirini odamlarga chiqib aytib qo'ysa endi unga nisbatan yomon gumon qilgan odamlarni uni gapini tarqatib qo'ygan odamlarni malomat qilib o'tirmasin deyapti o'zini o'zi uz malomat qilsin chunki o'ziz ichigizga sig'may ketib chiqib ilyua doston qildingiz shu gapni agar sir qilish kerak bo'lganda o'zi sir qilingini birinchi o'rinda nima endi odamlardan o'pkalaysiz yoki o'zizni bir yomon gumonlik o'ringa qo'ysangiz deyapti tuhmatlik o'ringa endi sizga odamlar yomon gumon qilsa malomat qilmang o'zigizni mana bugungi kunda xususan ijtimoiy tarmoqda aytyapmizu mana ayollar xosatan xuddiki haligi erga tegisi kelayotgandek qilib bir postlar qo'yadi to'g'rimi ayol kishi masalan endi buni ko'rgan erkak nima deydi erga tegmoqchi ekan deydi borib unga birov masalan sovchilik qilaman desa ozroq gap otsa kirib olib uni haligi profiliga birdan o'zini taqvodor qilib olib ayollar hey, allohdan qo'rq sen kim o'ylayapsan meni menga nima yomon gumon qilyapsan gumon harom ehtiyot bo'l oysha onamizga gumon qilganlarga o'xshab tuhmatchilardan bo'lib qolma ba'zilar rasmlarni ham qo'yib olgan bo'ladi qarasangiz har xil shunaqangi bu bomag'ur gaplarni yozgan bo'ladi keyin odamlar ularni endi bir gap otsa yomon gumon qilib gumon harom deyishga o'tib oladi gumon harom bo'lsa birovlarni gumonga qo'yish undanda harom nimaga gumonga qo'yyapti birovda bu mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam ha meni ixtiyorim deydi hozirgilari men nima endi xo'ayia odamlar menga nima qo'yishimga nima qo'ymasligimga deydi ixtiyoring bo'lsa o'zing o'zing bilan o'rtangda qil nima qilsang ham odamlarni oldiga olib chiqib qilma odamlarni oldiga olib chiqib qildingmi bir ishni endi seni ixtiyoring deyilmaydi u ana rasululloh sallallohu alayhi vasallam xotinlari sofiya bilan o'tirganlarni ixtiyorlarimidi nima endi xotinlar bilan o'tirolmaydilarmi kechqurun xotinlari bilan o'tiribdilar ikkita sahobiy o'tib qoldi to'xtatib aytdilarku bu xotinim bu sofiya deb menga nima gumon qilsa o'ziga gumon harom olloh oldida o'zi javob beradi deb o'tiravermadilarku rasululloh shubhani artdilar o'zlaridan o'sha yomon gumon bo'lmasin dedilar hozir ham xuddi shunday odam ijtimoiy tarmoqda xosan shunaqa o'rinlarda o'zini unaqangi gumonli o'ringa qo'ymaslik kerak tuhmatlik o'ringa qo'ymaslik kerak keyin endi agar odamlar unga yomon gumon qilsa o'zini malomat qilish kerak odamlarni emas chunki o'zingni o'zing ro'baro qilding o'shanaqangi vaziyatga bu chalapahm hozir shunaqa odamlar borki nima emish biri erkakka дружба tashlar ekan do'stlik tashlar ekanda keyin uni qabul qilsada birdaniga erkak odam endi ajablanib e qiz bola ayol kishi nega menga do'stlik tashladi deb qabul qilib birdan gap ochishni boshlaydiku endi to'g'rimi men senga do'stlik tashladim degani bu senga menga men, men yoki sen menga gap otishingga huquq berdim degani emas deyapti biri chiqib shunaqa nasihat qilyaptikan odamlarga mana ai shunda aytasizda seni ichingdagi narsani anai bechora erkak qayerdan tushunsin u sen o'zingni o'shanaqangi fitna o'ringa shubha o'ringa ro'para qilma yoki odamlar bilan kirib kommentlarda yozishib yozishib yuradi hamma bilanda ayollar birov keyin unga sekin gap ota boshlasa siz meni kimni deb o'ylayapsiz deb qo'yadi kim deb o'ylashmasa nima qilib yuribsan u yerda bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda kommentlarda yozishib yurish ko'chada erkaklar bilan gaplashib yurishdek narsa bu ko'rinmagan bilan odamni kimligi ya'ni balki undan yomonroq desak ham bo'ladi chunki ko'chada uyaladi endi odam odamlar bor el yurt bor deydi bu yoqda hech kim uni ko'rmagan tanimagan uyalmaydi odam bilganini qilaveradi xullas inson o'zini shunaqangi yomonlik o'rniga gibdor qilmaslik kerak undan keyin agar odamlar yomon gumon qilsa o'zizni ayblang agar bir yomon o'ringa o'zizni tuhmat o'ringa qo'yib odamlar sizga yomon gumon qilsa endi o'zizni ayblang deyapti mana odamlarni ayblamang chunki o'zi sabab bo'ldingiz imom abudavudni zu kitobidan umar ibn xottob roziyallohu anhuning so'zlari bu yana aytadilar umar ibn xattob roziyallohu anhu ahnaf ibn qoisga aytildi ahnaf ibn qoyis umar roziyallohu anhuni qo'mondonlaridan ko'p o'tdiku mana xulofar siyratida buni bizda morun nahar afg'oniston o'lkalariga islomni olib borgan kishilardan bu kishi aytdilarki ey ahnaf dedilar kimning kulgisi ko'paysa haybati kamayadi eh, mana bu ham juda kerak narsa xususan mana ustoz shogirdlar o'rtasida ota bola o'rtasida farzand o'rtasida qancha haligi hazil huzul ko'payaversa shuncha haybat kamayadi yani, bolalar masalan bir ozroq o'yin qilib qolsangiz boshingizga chiqib oladiyu keyin qo'y desangiz ham qo'ymaydi bir narsani aytganingizni olmay qolasiz ba'zi mana bolalarni ko'rasizu mehmon bor mehmon demaydi mehmonni mezbonni mezbon demaydi hamma yoqda to'pir qilib odamni uyat holiga qo'yib sharmanda qilib yuboradi gap gapirsangiz ya'ni aytganingizni qilmaydigan bo'lib o'sha holatga qanday kelib qolingan chunki hurmatini yo'qotib qo'ygan bo'ladi ota ona farzandini oldida bir tiyinga ilmay qo'yadi kulaveradi mazharalaveradi kerak bo'lsa dadasi dadasinima onasini ana shu nimadan bola bilan hazil huzul ko'p bo'lib ketgan hazil huzul qilish kerak u yoshi bor uni masalan bir ikki yosh uch yosh atrofdagi bolalaringiz bilan hazil huzul qilasiz endi mana haligi yetti yosh sakkiz yoshga kirgandan keyin bolalar bilan hazil huzul qilaversangiz u endi bola emas o'zi u mumayyiz deyiladi oq qorani ajratadigan yoshga yetdi u endi sizni hurmatingizni bilmay qoladi shuning uchun ham aytyaptilar mana ustoz shogird o'rtasida ham xuddi shunday deyapmiz mana shogirdingiz bilan o'tirib olib ha deb futbol o'ynab yoki u bilan urushib tepishib hazil huzul qilaversangiz bir tiying olmay qo'yadi ko'rganmizda bu narsani futbol o'ynab shayxi bilan urushib ketgan toliblarni ko'rganmiz nima to'pni meni oyog'imdan olib qo'ydingiz deb birinchi sisirab keyin sansirab keyin to'p qolib ustozini tepib ketgan odamlarni ko'rganmiz tepib ketgan haqiqiy ustozni to'p qolib shayxini tepib ketgan endi borib keyin shu bilan dars olib o'tiradi yana qanaqa qilib dars oli oladi keyin u odamdan qanaqa e qilib u odam keyin senga dars bera oladi sen uni ni tepgansan ustozingni ya'ni qanaqa qilib ana shuning uchun odam o'zini muruvvat deyiladi arab tilida muruvvatini saqlash kerak muruvvat degani bizni o'zbek tilidagi muruvvat emas bu biz o'zbek tilida muruvvat desa haligi mehr muruvvatni tushunishadi u nazarda tutilmaydi arab tilida muruvvat deganda o'zini odam haddini bilish kerak degani saqlash kerak o'zini haddini saqlash kerak mana muhaddislar imom buxoriy mana qarasangiz man ko'chada ovqat yeb yu'rgan odamdan hadis olmaganlar ko'chada ovqat yeyish hech qanaqa harom emas endi muhaddis odamlarga yarashadigan şey ish yani emas u ko'chada ovqat yeb yurish mana shunaqangi odoblarga u -ul katta bir ulamolar shayxlar rioya qilishligi kerak bo'lmasam hamma sizni gapira oladigan hamma sizni so'kib haqoratla oladigan bir keraksiz tashlandiq odamga aylanib qolasiz obro'siz odamga aylanib qolasiz yani odam bu muruvvatni saqlashi shunaqa narsa ekanki ilm bilan erisha olmagan martabalarga erishtirar ekan odamni ilm bo'lib turib odam katta martabalarga erisha olmaydi lekin muruvvatini saqlab erisha olar ekan bunga bir misol tarzida aytsangiz mana o'zimizda o'tgan bir shayxlarni qarang mana ilmii yo'q demaymiz ilmi bor lekin baribir mana boshqa bir, bir ulamolardek katta arablardek ulamolardek ilmli emas lekin rostdan haybatini saqlagan hurmatini saqlagan o'zini bir haddini bilgan hamma bilan hazil huzul qilib yurmagan ana shu uchun ham qarasangiz katta shayxlardek odamlar mana dunyoda bitta shayx deb o'ylab oladigan bir uh, maqomga yetgan odamlar nazida o'zini hurmatini o'zini bir haddini bilgandanda endi ba'zi odamlar borki ilm bor haqiqatdan ham lekin o'zini hurmatini haddini bilmagandan odamlarga eng haybatsiz keraksiz odamlarga aylangan kim bo'lsa chiqib bir raddiy qilib ko'radi masalan o'zimizda o'tgan shu shayxlarga biror marta bir otarchilar yo bir dahriylar deysizmi kim bo'lsa ham bir raddiy qilib uni so'kib chiqqanini hech uchratmadik hech ko'rmadik biron joyda chunki hurmatni saqlagan it bilan ham bit bilan ham urushib talshib ketavermagan hurmatini saqlagan endi bular shogirdlarga nima bo'ldi ahvolni qarang ularni so'kmagan odam qolmayapti otarchi ham so'kyapti zahri ham so'kyapti bularni kim bo'lsa so'kyapti o'shalar ham aytyapti hattoki turqingga qara sen ahvolingni qara sen bir mullaga ham o'xshamaysan bir shayxlarni bunday bir yuzida istirasi bo'lardi deyapti nimadan ana shu darajaga borib qoladi odam o'zini haddini bilmagandan kim bilan bo'lsa kirib urushib talashib yeyishib ketaveradi yani ana shundan odam shu darajaga borib qoladi shuning uchun ham aytyaptilar odam xususan amir odamlar ham mana jamoat e, joylarida o'tirish yig'inlarda o'zini hurmatini saqlash kerak hazil huzul qilib o'yin kulgu qilavermaydi kimni kulgisi ko'paysa deyapti haybati kamayadi ko'paytirmaslik kerak ko'p kulguni shuning uchun ham ya'ni min şey kim nimani ko'paytirsa shu bilan taniladi mbu <mah>. ham juda kerak ke gap bir odamga hukm qo'yishda undan sodir bo'lgan bir ikki marta bir sodir bo'lgan fe'l bilan unga hukm qo'yilmaydi u eng ko'p shug'ullanayotgan ishi nima ana shu bilan unga hukm qo'yiladi kim bir narsani ko'p qilsa o'sha bilan unga ta'rif beriladi o'sha bilan uni taniladi hozir mana ulamolar deyishingizni istasadi bizdagilar de o'zlarini eng ko'p qilgan ishing hayotingda ilm bilan shug'ullanish bo'lsin keyin ulamolar deylik qarasa har kun kim bilandir urushgan kim bilandir tortishgan ulamo deyilmaydi uni shallaqilik deyiladi bu ulamolar hurmati unaqa odamga berilmaydi keyin yani. shallaqilik bir lo'lilik kasbi u har kun kim bilandir urushib yurish lo'lilar shunaqa bo'ladi ko'cha kuyda hamma bilan urushgan tortishgan baqirishgan ana shunaqa bo'ladi mana shu uchun ham man payg'ambarlar sifatida rasulullohni sifatlarida tavrotda bashorat berilganda u kishi haqida vala sahobin fil asvaq bozorlarda baqir chaqir qilib yurmaydi u kishi deyilgan qarang nega o'tgan kitoblarda rasulullohni sifatida ayni shu sifat bashorat berilgan bozorlarda baqir chaqir qilib yurmaydi chunki bunaqa odamdan namuna odam chiqmaydi kim qayerda bo'lsa urushib ketaversa hamma bilan baqirishib ketaversa tortishib ketaversa hamma bilan bunaqa odamdan peshvo namuna odam chiqmaydi u o'sha lo'lilarni kasbi u kim bilan bo'lsa urushib ketish inson o'zini hurmatini saqlaydi kim bir narsa bilan mana ko'p shug'ullansa o'sha bilan tanilib qoladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam rostgo'ylik omonat go'zal xulq bilan shug'ullanganlar ana shu uchun shu bilan tanilganlar amin deyishardi mana u kishini amin deyishardi bu shunaqa narsaki kim bir narsa bilan ko'p shug'ullansa o'sha bilan taniladi degani ilohiy bir qonun bu siz uni xohlang xohlamang shunday bo'lasiz masalan ilm bilan shug'ullanaversangiz ilmlik deb tanilasiz g'iybat bilan shug'ullanaversangiz g'iybatchi deb tanilasiz faxsh bilan shug'ullanaversangiz fohisha deb tanilasiz ilohiy qonun hech kimni siz o'zisiga chiqib o'zizni shunaqa nom berishingiz shart emas odamlar shunday jamiyat tarzida sizni shunaqa nomlab qo'yadi allohni izni bilan nimani ko'p qilsa odam o'sha bilan shug'ullanadi masalan taxta bilan shug'ullanayotgan odamni duratgor deydi shuning uchun ham uy qurayotgan odamni usta deydi va hokazo kim nima bilan ko'p shug'ullansa o'sha bilan tanilib qoladi deganlar o'zi iddao qilishi shart emas masalan ibn kasir desa kimni tushunamiz biz hozir mufassir olim deymiz birdaniga to'g'rimi Ha, kim berdi u kishiga bu nomni o'zlarini shunaqa deb dao qilganmi u kishi men mufassir olimman deganmi ba'zi shovvozlar kelib hozir o'zini shunaqaq tutadida keyin mana men ham mufassir olimman deydi sen o'zingga dao qilmaysan uni olloh senga beradi u nomni ummat seni shunaqa deb nomlaydi nima uchun o'sha ish bilan ko'p shug'ullanganing uchun ibn kasir tafsir bilan ko'p shug'ullangan shuning uchun ham ibn kasir desa kim deyiladi birdaniga mufassir deyiladi imom buxoriy desa nima xayoliga keladi odamlarni birdan hadis xayoliga keladi to'g'rimi muhaddis imom buxoriy kim desa muhaddis deydi hamma u kishi o'zlarini shunaqa deganlarmi men muhaddisman tanib qo'yinglar deganmi yo'q ko'p hadis bilan shug'ullanavergan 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 o'shandan u kishi el yurti ichida o'z uz, o'zidan olloh tomonidan shunaqangi maqom berilib nafaqat muhaddis imomul muhaddisin degan sharafga sazovor bo'lganlar muhaddislar imomi deyiladi u kish o'sha hadis bilan shug'ullanavergani uchun xullas bu ilohiy sovg'a hech kim uni o'zicha kasb olmaydi uni yoki o'zicha haligi bir o'ziga nomni orttira olmaydi odam shu narsa bilan shug'ullanaveradi keyin shu bilan tanilib qoladi odamlarni ichidakim mazaxlaversa hammani ya'ni mazxara qilaversa uni o'zini ham yengil sanab qolinadi chiqib hammani haligi masxara qilavergan odamni ham masxara qilinadi uni o'zini ham endi o'zidan olib olibkelasin chiqib birovlarni masxara qilaverdinizmi endi sizni ham mazxara qilishsa o'zidan keling chunki o'ziz boshladingiz deyiladi odamlarga o'ziz bir maynavozchilik qildigiz endi shu uchun ham bu narsaga uchraysiz o'ziz ham shu masxaravozlikka uchraysiz endi xullas bu ibn xattobni so'zlari ahnaf ibn aytgan so'zlari al jami li va kitobidan keltirildi ali ibn abu tolib roziyallohu anhu aytgan ekanlar mo'minning sifati shuki dinida quvvatli bo'ladi birinchi sifat dini bo'sh bo'lmaydi ya'ni dinda quvvatlilik degani nima degani din to'xtadigan joyda masalan to'xtaydi bir narsalarni bahona qilmaydi odam dinda quvvatlilik degani shu g'uluv ketish degani emas bu ya'ni va yumshoqlikda jur'atli yana degan ya'ni, yani o'rnida yumshoqlik qiladi lekin yumshoqligi uni jur'atsiz qilmaydi ham yumshoq ham jur'atli bo'ladi masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam yumshoqmidilar juda yam yumshoq edilar lekin o'z navbatida jur'atli edilar yumshoqliklari u kishini masalan bir yomonlikni ko'rsa indamay o'tiraverishga undamasdi qanday qilaman qanday aytaman axir deb indamay o'tiravermaganlar yumshoqliklarida yani, ham jur'atli bo'lganlar masalan bir misol darazda aytsak yumshoqlar lekin fotima bibn muhammad o'g'li qilsa qo'lini kesaman deganlar jur'atmi bu mana qo'lini kesaman deganlar mahzumiyalik ayolni qo'lini kesdilar mana jur'at endi ayol kishi qanday qo'lini kesamiz deb qarab o'tirmaganlar va va fi yaqinin ishonch ichida iymoni bo'ladi ya'ni yaqin iymonni eng yuqori cho'qqisi aniq ishonch bilan iymoni bo'ladi deyaptilar mo'min odamni va harisligi fiqh bilan bo'ladi ya'ni odam agar harisligi fiqni ichida bo'lmasa kerakemas narsalarga haris bo'lib qo'yadi fiqni ichida haris bo'lish degani nimaga haris bo'lish kerakligini bilish degani masalan ba'zi odamlar bor ilmga qiziqadi kim qayerdagi narsalarni o'qib yuradi qarasangiz fiqqi yo'q ya'ni ongi yo'q nimani o'qish kerakligini nimaga o'zi haris bo'lishi kerakligini tushunmaydi ana yani shu odamni ko'p vaqtini olib qo'yadi himmatini olib qo'yadi qiziq ekanda deydi hamma kizuk. narsa qiziq qiziqmas narsa yo'q dunyoda lekin Ke eng kerak narsalarni o'rganish kerak odam va hidoyatda turib g'ayratli bo'ladi mo'min mana bu ham juda kerakli narsa yani, hidoyatda turib g'ayratli yani, bo'lish degani odam quruq g'ayratli bo'lishi kifoya emas aksincha agar bir bidatni ustida turib g'ayratli bo'lsa hamma yoqni asosini chiqarib tashaydi hidoyatda g'ayratli bo'lishlikni so'rash kerak allohdan mana xavorijlarni qarasangiz o'ta g'ayratli odamlar bo'lgan lekin bidadni ustida g'ayratli bo'lganda hamma yoqda rasvosini chiqarib tashladi ular g'ayrat qilib shuning uchun inson hidoyatda g'ayratli bo'ladi mo'min odam deyapti shuning uchun ham mal hasan basliyni so'zlarini o'tdikku avvalgi darslarda meni nazdimda harakatchan ahmoqdan ko'ra jim e, o'tirgan yoki orqaga ketayotgan oqil aql menga foydaliroq umidliroq deganlar nima degani bu bitta ahmoq bor masalan tinmaydi bechora tinim bilmaydi kechani kecha deb kunduzni kunduz demay tinmay mehnat qiladi nimalardir qiladi endi o'zicha harakatchan endi foyda berami shunga ahmoq bo'lib turib shunaqa harakatchanligi aksincha hammaga zarar bo'ladi unaqangi harakatchanligi ana yani shuni aytganlarda menga unaqangi bir ahmoqni harakatchanligidan bir masalan oqil odam tanballik qilib yotgan bo'lsa ham o'sha umidliroq deganlar oqil odam to'g'ri yo'lni ustidagi odam tanballik qilib yotgan bo'lsa ham o'sha umidliroq chunki birovga zarar tegmayapti har holda harakatchanlik qilib hamma yoqda harakatchanlik qilib tashlagani yo'q masalan qarang pashshadek harakatchan jonivor can yo'q tinmaydi g'ing'ir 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 ingir u yoqqa o'tadi bu yoqqa o'tadi jim o'tirgan holatni ko'rmaysiz pir titib u yoqqa uchgan pir titib bu uchgan tinmaydi pashsha endi lekin foydami shuncha harakat uni quruq zarar hamma yoqqa mikrob tashliydiaa u gingqillab eng ko'p mikrob tashaydigan narsa ana shu pashsha axlatga qo'nadi kelib axlatdan ovqatga qo'nadi ovqatdan uchib qoshiqqa qo'nadi u yoqqa boradi bu yoqqa keladi labiga ham qo'nib oladi og'ziga ham kirib ketaveradi qarasangiz hamma yoq tinmaydi ana yani shu harakatchanlik endi foydami deypman qarang man g'ayrat unday g'ayratlik bir jonivor yo'q pashshalik lekin yani zarar bu shuncha harakat zararga ishlaydi bitda toifani ustida bo'lib turib harakatchan bo'lish ham ana shunga o'xshaydi ya'ni ko'pincha yani. ular shundan aldanadida o'zini haqida di o'ylaydi ey mashaalloh g'ayratini qara bularni g'ayratini qara deydi pashshani ham g'ayratini qarang mana qanaqa g'ayratlik odamni g'ayratliligi haqliligiga alomat bo'lavermaydi andi buni ibn abbos aytganlar bizni so'zimiz emas u kishini oldida havorijlar ana shunaqa maqtashgan ye bularni g'ayratini qarang tinmay ularni oldiga borishsa asalarini uyasiga kirib qolganday bo'lingan ya'ni g'ung'ur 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 o'ng'ir tinim bilmay qur'on o'qisharekan asalaridek tinmaydi ya'ni g'ayratlik yani, odamlar ajablanib bularni g'ayratini qarang tinmay qur'on o'qiydiya desa yahud nasroniylar bulardan g'ayratliedi lekin shunga qaramay adashgan ular deganlar rohib edi hatto yahud nasoniylar tinim bilmay ibodat qilardi cherkovlarga kirib olib uylanmay yemay ichmay lekin shunga qaramay jahannamda deganlar odamni g'ayratchanligi harakatchanligi haqligga alomat bo'lmaydi shuning uchun ham mo'min hidoyat ustida g'ayratli bo'ladi va va to'g'ri yo'lda ustida yaxshilik qiluvchi bo'ladi bu ham juda kerakli narsa mana sufilarga qarang tinmay olloh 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 sakraydi tasbih aytadi lekin istiqomatda emas to'g'ri yo'lni ustida aytmaydi shu tasbihlarini yani endi shuning uchun ham agar bitta shirk qilsa agar bu yoki bir bidat qilsa shunday yuviyboradi qancha amallarini odam yaxshilik qilishi kerak lekin nimani ustida istiqoma to'g'ri yo'l ustida yaxshilik qilish kerak yaxshilik qilsang bo'ldi emas bizda to'g'ri yo'l ustida qil yaxshilik deyilgan yani. bir bidatchi bo'lib qilgan yaxshiligini odamga foydasi bo'lmaydi va mo'min odam yumshoqlikda puxta bo'ladi bu ham xuddi shunday odam puxta bo'lishi yaxshi lekin ba'zi odamlar shunaqa puxtaki hatto uni unaqangi puxtaligidan xotin bolalar qiynalib ketadi ha odam puxtalikka qo'shimcha bir yumshoq ham bo'lishi kerakda oziroq qo'li ochiq ham bo'lishi kerak masalan ba'zi odamlar shunaqangi pulga qattiq pishiq bo'ladi xotiniga bolalarga pul bersa ham tiyinigacha o'lchab beradi necha kilo kartoshka olding necha kilo piyoz olding bolalariga bir bir narsa yesin deb bersa ham shu bitta donaga yetadigan qilib beradi bitta bir dona masalan konfit olasan bir dona marojeniy olasan bo'ldi mana pishiq juda pishiq bo'ladi mana qarang puxta bir bir tiyin oshtiqcha narsaga bermaydi bu puxtalik yaxshi lekin endi bu unaqangi qattiqqo'llikka olib borish yaxshi emas puxtalik yumshoqlik bilan qo'shilishi kerak ozroq ochiq qo'l bo'lib odam an shunaqa yumshoq bo'lishlig kerak ya'ni puxta bo'lishlig kerak ba'zilarda bo'lsa aks yumshoq o'ta yumshab ketgan o'ylamay beraveradi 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 oxiri ko'radiki bola pulni yig'ib pulni yig'ib pulni yig'ib yomon yo'lga kirib ketadi nashamand bo'lib ketadi qaysi bir pohishaga borib yurgan bo'ladi pulni yig'ib qizig'i yo'q unga pulni beraveradi mana bolam deb bu ham yaxshi emas mo'min ikkalasini jamlash kerak pishiqlik bilan yumshoqlikni va yana ilmin fi hilmin mo'min odamda halimlikda ilm jamlangan bo'ladi mana bu ham juda kerakli narsa quruq ilmni o'zi odamga kifoya qilmaydi shuning uchun ham alloh rasuliga aytib qo'yibdi hattoki qo'pol qalbi qattiq bo'lganingizda atrofingizdan qochib ketardi hammasi bular degan ilmi bormi rasulullohni ilmlari bor lekin agar ilm bo'lmasa qochib ketar ekan hamma ilm bo'lmasa olloh aytyaptiki rasulullohni atrofidan qochib ketardi hamma deyapti demak quruq ki, ilm kifoya qilmaydi mana ilmga ilm qo'shilishi kerak ikkalasini o'zi qarasangiz mana aytilishi ham bir biriga o'xshaydida ilmga nima qo'shilishi kerak ekan hilm qo'shilishi kerak ekan aks holda ilmimiz yurmaydi eng qiziq joyi o'zidan haq ahli yasab oladi yasa, bunaqa odamlar o'zi ilmni siyosatini bilmagan tarqatishni bilmaganda atrofda hammani qochirib yuborgandan keyin birdaniga nima qiladi keyin bu tomonga o'tib oladi ha o'zi haqq ahli kam bo'ladi to'g'ri gap rostdan ham o'zi rostdan haq ahli kam bo'ladi lekin sen hammani haydab emasda bunaqangi haligi uslubingni qo'polligidan o'zingni tarbiyasizligingdan hammani haydab keyin odam qochib ketgandan keyin birdan o'zini haq ahol qilib olish unaqa bo'lmaydi yumshoqlik bilan halmlik bilan da'vat qilasan shundan keyin ham qochib ketsa odamlar keyin aytasan ha o'zi endi haqq ahli shunaqada o'zi kam bo'ladi endi deysan ilm halimlikda jamlanishi kerak xullas ba'zi odamlarda halimlik bor ilm yo'q u ham foyda bermaydi chunki qayerda halimlik qilish kerakligini bilmaydi allohni hududlarida masalan olloh oyatda aytib qo'yibdi qarang agar sizlar ollohga oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsanglar zinokorni olib kelib darralashda erkakmi ayolmi yani ana shularga sizlarni rahminglar kelmasin degan ollohni dinida de. shunda hozir halimlik qilsbitta odam halim bo'lishi kerakda endi bunchalik qattiq qo'lik yaramaydi de yaxshimi <yakşımış> shu ish yo'q olloh aytyaptiki iymonni o'rtaga qo'yib mo'min bo'lsang halim bo'lmaysan ana shu yerda degan ollohni hududida iymonni shart qilib qo'yganollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsanglar deb iymonni shart qilib qo'ygan xullas ilm bilan halimlik jamlanishi kerak aks holda odam qayerda halim bo'lishni ham bilmaydi agar ilmi yo'q bo'lib turib halim bo'lmasa mo'minni xursandlik g'olib kelib ketmaydi unga hech qachon ya'ni xursand bo'lgan kishi bo'lib endi haligi o'zini yo'qotib qo'yib keyin uyalib qoladigan ishlarni qilib yubormaydi ba'zi hozir odamlarni ko'rasiz xursand bo'lib ketgandan bir ishlar qilibyuboria ertaga pushaymon bo'lib yuradi masalan xursand bo'lib ketsa bir xursand xabarni eshitsa ba'zilar ye endi mana men katta bir qo'y so'yib beraman qurbonlik qilib beraman alloh uchun deydida katta gapirib yuboradida xursandligidan keyin o'zidan ketib ketibqlib ertaga keyin ruxsat yo'qmi bir narsa qilsa bo'lmaydimi tovuq so'ysam bo'lmaydimi endi o'shanda xursandchilikdan gapirib yuboribmanda deb yuradi mo'minni shunaqa bo'lmaydi xursandligi g'olib kelib ketib o'zi nima deyotganini bilmaydigan darajaga borib o'zini yo'qotib qo'ymaydi dovdirab yani mo'min odamni botini uni sharmanda qilib qo'ymaydi ya'ni botin uni sharmanda qilib qo'ymaydi degani mo'min odam bir ichida bir pismiqliklarni qilib yurib keyin ichi tashqariga fosh bo'lib qolsa sharmanda bo'lib qoladigan darajada pismiq odam bo'lmaydi to'g'ri mo'minni gunohi bo'ladi sirida xatosi bo'ladi lekin endi shu odamlarga sharmandasini chiqarib tashlaydigan darajada bo'lmaydi uni ichi uni sharmanda qilmaydi yani ichki hayoti sirlari mo'minni sharmanda şar qilib yuboradigan darajada bo'lmaydi mo'min odamniki fi <Nafsuhu> fi ana'in va nasu Mu'minning nafsi mu'mindan mashaqqat ichida bo'ladi odamlar undan esa rohat ichida bo'ladi ya'ni mu'min o'zi nafsini charchatadi odamlarni emas nafsi sizdan bezor bo'lish kerak odamlar emas Mana yani mu'minning alomati shu nafsi undan bezor bo'ladi deydi. Yani, endi qanday nafs mu'mindan bezor bo'ladi qiynaysiz nafsizni aytganini qilmaysiz nafsnizni ibodatlarga uni undaysiz uxlayman uh, desa turg'izasiz namoz o'qitasiz uh, qur'on o'qitasiz zikr qildirasiz qiynaysiz nafsizni xullas nafs sizdan bezor bo'lishi kerak mo'min bo'lsangiz odamlar emas odamlar sizdan rohatda bo'lishi kerak endi hozir ba'zi odamlarga qarasangiz aksi nafsi undan hech bezor bo'lmaydi hamma odamlar lekin undan bezor kimga qarasa jonga tegdi yani shu deb yurgan olloh asrasi ana shu odam ertaga o'lsada odamlar e o'ldiya desa ana bu yomon xotimadan dalil chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar bir janoza o'tib ketayotgan bo'lgan mustarihun av min deganlar yani, bu yo qutuldi yo bundan qutulindi deganlar odamlar nima degani bu yo rasululloh deyishgan rasululloh aytdilarki agar banda mo'min bo'lsa o'lsa dunyo tashvishlaridan qutuladi deganlar birinchisi a shu qutuldi ikkinchisi nima edi yo bundan qutulindi bu deganlarki fosiq kofirlar o'lsa undan odamlar daraxtlar jonivorlar butun shaharlar qutuladi deganlar ya'ni alhamdulillah qutuldiey shundan o'ldiya shu deydi odamlar kasofati daf bo'ldi shu gazandani deyishadi ana bu odamni haqqiga insonlar dunyoda bergan guvohligi o'lgandan keyin yomon xotimadan dalil bu yomon xotimada ketganligidan dalil bu odamni hozir shuni shunaqa demaydimi ba'zi odamlar masalan ba'zilar o'lib qolsa hozir he o'ldi ya shu gazanda daf bo'ldi demaydimi mana odamlar qani o'lsa deb yuribdiku xursand bo'ladi bayram qiladi kerak bo'lsa xullas mana bu insonni o'sha yomon xotimasidan dalil bo'ladi odam mo'min bo'lsa nima bo'lishi kerak odamlar undan rohatda bo'lishi kerak tinch qo'ying odamlarni o'z holiga qo'ying o'zizi nafsiz esa sizdan doim bezor bo'lishi kerak o'zizni nafsizni qiynang odamlarni qiynamang ya'ni shu uchunda umar roziyallohu anhuni vafot bo'lish qissalarida o'tdikku u kishi e, yaralanganlaridan keyin ibn abbosga aytgan bor qarachi madinada yurgin odamlar nima deyapti degan ibn abbos borib madina ko'chalarida sekin odamlarga qarab chiqsalar hamma yig'lab yotibdi oy bechora umar endi nima bo'ladi deb hamma xafa kelib umarga ana shu gapni aytgan hamma yig'lab yotibdi xafa bo'lib yotibdi desa alhamdulillah degan umar anhu nimaga bunday deydi sabab odamlar umar o'ldi deb bayram qilmayapti ekan yaxshi degan chunki agar odamlar e umar o'ldi deb bayram qilayotgan bo'lsa bu, bu kishi shu darajada odamlarni da bezornani chiqarib tashlagandan bo'ladida ko'ryapsizmi qarang qattiq qo'l bo'lib turib odamlarni bezona chiqarmaslig mumkin ekan mana qattiq qo'llik degan odamlarni bezora chiqarib tashlash kerak degani emas ekan umardek qattiqqo'l odam bo'lmagan tarixda lekin odamlarni bezora chiqarib tashlamagan u kishiga bir yarador bo'lib jarohatlansalar hamma yig'lab yotdi mana xafa bo'lib hozir odamlar o'ylaydiki bir havoi tabiat odamlar hamma undan qaltirab turishi kerak ana shu endi haqlik alomati deb o'ylaydi odam qattiqqo'l bo'lishi bunaqangi hammani qaltiratib o'tirish degani emas ekan bu xullas odamlar sizdan rohatda bo'lishligi kerak endi buni ham o'zini o'rniga qo'yib tushunmasa bir ajoyib g'aroyib gaplar kelib chiqadi ha bo'ldi unda deydi haqni aytyapman deb hamma bilan urushavermanglar yoki hammaga haligi kofir tog'utni ormanglar deydi tinch o'tirsin ular ham qo'yinglar ularni ham bezovta qilmanglar deydida ba'zi odamlar odamlar degandan maqsad bu yerda mo'min musulmonlar kofir hech qachon mo'mindan musulmondan omonda o'tirmaydi tog'utlar zolimlar musulmondan hech qachon xotirjam o'tirmasligi kerak rasulullohni siyratlari bu sahobalar siyrati qur'onda keldi mana kuffar kofirga qattiq qo'l dedi kofirni alamini keltiradi dedi tavba surasida kufar kufar dedi mana o'sha yuqoridagi oyat davomida xullas bu mo'minga tegishli gap ya'ni mo'min odamlar mo'mindan rohatda yashash kerak ana shu ham insonni haligi kompas chapparilib qolganini alomati mo'minlar sizdan bezor bo'lishi tog'utlar sizdan rozi bo'lib rohatda yashayotgani ana shu ham insonni kompusi chapparilib qolganligi ya'ni iymon kompusi chapparilib qolganligidan dalil odamlar undan bezor mo'min musulmonlar ya'ni tog'utlar esa undan xursand boplayapsiz taqsir zo'r qilyapsiz deb turibdi yani masalan ana shu u odamni tarozisi chapparilgan yani, kompus chapparilib qolganidan dalil bu aksi bo'lishi kerak ekan haq bo'lsa odam vat yana aytyaptilar mo'minni sifatlaridan biri g'iybat qilmaydi takabbur ham qilmaydi tushunarli bo'ladi xullas man bu ali roziyallohu anhuning so'zlari mo'minni sifatlari haqida al ibanatul kubro degan ibn battor rahmaullohning kitoblaridan iqtibos qilib keltirildi yana aytadilar ali ibn abu tolib roziyallohu anhu ahmoq odam qanchalik undan yuz o'girsang shuncha g'amga botadi shuning uchun undan yuz o'girishni ziyoda qilaver bu ham juda kerak narsa mana ahmoqlar bilan siyosat qilish ba'zilar masalan chidab turaolmaydiyu bir ahmoq bilan tortishib ketaveradi urishib ketaveradi raddi yarashib ketaveradi ahmoq deb bilyapsizmi o'zingizni oqil deb bilasizmi yuz o'giringundan undan alamlik ishi yo'q unga ahmoqqa eng katta jazo undan yuz o'girish u bilan gaplashganiz sari xursand bo'ladi u o'zimga qaratyapman deb o'ylaydida so'kasizmi farqi yo'q unga qarg'aysizmi uni raddya berib mot qilib tashlaysizmi uni qizig'i yo'q nima bo'lganda ham siz unga qarayapsiz shu kerak siz unga e'tibor qaratayotganingiz vaqt ajratayotganingizdan xursand u uyog'i nima bo'lishini qizig'i yo'q unga mana shu uchun ham unga eng katta jazo nima edi yuz o'girish undan deapm qanchalik ahmoqdan yuz o'girganing sari g'amga botadiushuning uchun undan yuz o'girishingni ziyoda qilaver deyaptilar yonsin o'sha yuz o'girganing sari alami kelsin shundan kuysin u ana shug uchun shunchalik undan yuz o'gir deyapti u uchun endi katta sizda sabr kerak tabiiyki u tinchgina ketmaydida yuz o'girgani sari battar qiladi sizni jiga tegishga harakat qiladi qo'rqoq deydi chiqmayapsanmi men bilana tortishishga deydi mana shu gaplari aslida dalil o'sha yonib ketayotganidan yondiring uni deyapti mana a yuz o'giravering yonsin o'zi o'zi gapiraverib haligi uni tilagi talabi bajo bo'lmayotganini ko'rsin sizni uni bir odam hisoblamasligingizni ko'rsin ana shunda shunchalik yanada alami keladi uni o'zimizni sodda qilib aytadi bizni o'zbekchilikda mana o'zini yog'iga o'zini qovurdi deydiyu shunga o'xshagan gap bu ahmoqdan shunaqa qilib o'zini yog'iga o'zini qovurish kerak bahjatul majalis kitobidan yana ali ibn abu tolib roziyallohu anhu aytadilar ay bunayya yoki baniya ilaykum va in muttum baku alaykum rozy anhu o'g'illariga nasihat qilib aytgan ekanlar e, ey bolalarim odamlar bilan shunday muomalada bo'linglarki yashasanglar sizlarga odamlar intiqsin o'lsanglar sizlarga yig'lasin odamlar aslida odam odamlar uchun yashamaydi lekin nima bo'lganda ham odamlarni da haqqi bor odamni ustida men olloh uchun yashayman odamlar menga qizig'i yo'q unaqa odam bo'lmaydi emas bu olloh uchun yashalinadi to'g'ri lekin shu olloh uchun yashaganda ham sha olloh bizga buyurgan odamlar bilan yashash siyosatini ham shunday yashashimiz kerakki deyaptilar agar bir muddat g'oyib bo'lib qolsak ulardan ular bizni sog'inib qolsin agarda o'lib qolsak yig'lashsin bizga ana shunaqa yashang odamlar bilan qachon bunday yasha olasiz odamlarga muomalali bo'lsangiz bersangiz borigizni ayamasangiz odamlarga agar odamlarga meni haqqim seni haqqim qilaversangiz o'lmaysanmi e, deb yashaydi odamlar o'lib ketd shu o'lsandi qachon o'lsa ekan shu yani qutulsam deb yashaydi yani, unaqa hayot bilan hayot bo'lmaydi odamni odamni muomalasi unaqa bo'lmaydi o'lsang senga yig'laydigan bo'lib yashagin deyapti mana aytdikku yuqorida umar roziyallohu anhui siyatlarid odamlar yig'layotgani uchun u kishi o'layotganda u kishi xursand bo'lganlar yaxshi odamlar yig'layapti ekan deganlar ya'ni odamlarni bezorini chiqarib o'lmayapman ekan hamma xursand emas ekan deganlar bu odam o'lsa nafaqat odamlar balki osmon yer hatto yig'lashi mumkin buni dalili sifatida ulamolar <laughs> aytishadi haligi oyatda olloh aytadi ularga osmon yig'lamadi deydi ularga osmon yig'lamadi kofirlar halok bo'lganligi haqida kelgan oyat ular halok bo'lganda osmon yig'lab o'tirmadi ularga deydi bu nima degani alhamdulillah degan osmon ham yer ham qutuldik shu gazandalardan degan yani, endi bundan chiqadiki solih odam o'lsa nafaqat odamlar balki osmon yer ham yig'laydi unga kerak bo'lsa ayrildida chunki u qancha tasbihlar aytib zikrlar qilardi shu yerni ustida shu osmonni tagida an shundan xafa bo'lib solih odam o'lsa osmonlar yig'laydi ya'ni endi yani. bu yig'laydi degani yomg'ir yog'ishi emas botiniy narsa bu biz uni sezmaymiz yig'laydi <gülye> deganda osmondan yomg'ir yog'sa an osha demak mana osmon xafa bi'li o'lganiga deyilmaydi tog'utlar o'lsa ham yomg'ir yog'averadi ba'zi mintaqalarda o'zi yomg'ir tinmaydi hech qachon endi hammani o'lganiga yig'lab yotdimi osmon osmon yig'lashi deganda yomg'ir yog'ishi deyilmaydi u botiniy narsa bu sezmaymiz biz uni yana ali ibn aliat aytadilar rozl halimlik g'azab vaqti bilinadi tinch o'tirgan paytda hamma halim bo'laveradi o'zini halim qilib olaveradi hamma bir jahlini chiqaring bitta odamni ana shunda bilasiz halimmi u halim emasmi aslida jahl chiqarilganda jahl chiqishi ham halimlikka zid emas ulamolar kim jahli chiqarilganda jahli chiqmasa eshak ekan u deydi de. ya'ni hissiz odam ekan eshak eshakkina shunaqada hayvonlarni ichida işte, masalan mushukni ursangiz kuchukni ursangiz qarab o'tiravermaydi faqirlab tarmashadi sizga kuchuk ham mushuk ham ursangiz agar lekin eshakkina hayvonlar ichida işte shunaqa hayvonki urgani sari qulog'ini shalpillatib o'tiraveradi hech jahli chiqmaydi to'g'ri bor gohida jahli chiqib tishlab yuboradi boshqa qiladi lekin kam juda yam shuning uchun eshak zarbi masal qilinadi tepsa tebranmas odamlarga eshak bu deyiladi jahlini chiqarsangiz ham indayma qulog'ini shalpillatib o'tiraversa eshak şey unaqa odam deyiladi rasulullohni ham jahlini chiqarishsa birdan jahllari chiqib ketardi yuzlari qizarib anor donasi toshganday bo'lib ketardi bilinardi jahllari chiqqani lekin halimlik odam endi o'shanda zahrini sochib yubormasligi jahl chiqadi hech kim jahli chiqmaydigan odam yo'q endi sochib sochibyomaydi o'shani yorilib ketmaydi ya'ni ana shunda o'sha odamni halim deyiladi g'azab paytida de inson halimlik qilishlik bilan bahjatul vahajau kitobidan yana aytadilar ibn abu tolib roziyallohu anhu tavfiq insonga beriladigan olloh tomonidan berilgan tavfiq tavfiq degani muvaffaqlik qaysidir bir ishga olloh sizni muvaffaq qilishi eng yaxshi yetakchidir bu deyaptilar ya'ni insonni o'sha to'g'rilikka qarab yetaklaydi masalan bir ishni gohida qilsamikan qilmasamikan deb o'tirgan joyingizda olloh tavfiq beradi da bir bo'lib ketadi yaxshigina yetakchida sizga bu nima qilasam ekan deb o'tirgan joyingizda ollohni ta sizni o'zi yo'llab yubordi nima qilish kerakligiga husni xulq eng yaxshi hamroh deganlar odamda husni xulq bo'lishi eng yaxshi hamroh odamga aql eng yaxshi do'stdir doimo aql bilan yursangiz do'stga insonni unaqangi katta hojati ham bo'lmaydi odob eng yaxshi merosdir o'zini ortizdan qoldiradigan va maslahatdan afzal ulov yo'q yani inson masalan ulov minadi bir maqsadga yetib olish uchun to'g'rimi xuddi shunday bir maqsadga yetib olishga eng yaxshi minladigan ulov maslahat o'sha qilmoqchi bo'lgan maqsad qilgan ishingizga maslahat qiling odamlar bilan eng yaxshi sizni maqsadingizga eltuvchi narsa ana shu maslahat deyaptilar shuni ulov deb endi ta'bir qildilar ولا من العجب inson o'ziga o'zi mahliyolikdanda de qattiqroq yolg'izlik yo'q kimni yolg'iz deyiladi o'ziga o'zi mahliyo odamni ana shuni yolg'iz deyiladi o'ziga o'zi mahliyo degani ba'zi odamlarga qarasangiz to'rt soat oynani oldidan ketmaydi qoshiga qaraydi ko'ziga qaraydi labiga qaraydi tishiga qaraydi hamma yog'iga oro berib chiqadi uch soat to'rt soat oynani oldida o'tirib eng yolg'iz odam ana shu odam oynadan bo'shamaydi ya'ni kitobidan ibn hibbon istiqot kitobdanbu ham ali ibn aliutoibni so'zlari bo'ldi sa'd oqqos roziyallohu anhu aytgan ekanlar o'g'illariga sen hazilda o'rtacha bo'l ya'ni ha deb hiring hiring qilavermaydida har narsaga odam o'rtacha bo'lishi kerak hazilkashlikda chunki hazilda haddan oshib ketish insondan bahoni ketkazadi baho degani haybat ko'rkamlik odamda haybat ko'rkamlik qolmaydi va senga ahmoqlarni jur'atli qilib qo'yadi hazil huzulni ko'paytiraverishing o'zidan olib kelish kerak ana shung uchun ham shunaqa odamlar o'zi hammaga hirig hiring qilaveradida oxiri birovni ko'nglini ortib qo'ysa o'chir ozingncha ringlaysan desangiz xafa bo'lib qoladi o'shanaqa darajada sizni jirkib tashlalinmasligi uchun o'zizni haddizni bilishingiz kerakda kim agar shunaqa qilib haddini bilmasa نتی هفت کی احمقان اونجا جرات لیم کتاد کین از دام ممکن انا بو المراه في المزاح كتاب دان رضي الدين الدمشقيني ينا اتاد حسن بن علي رضي الله عنه لو ان رجلا شتمني في اذني هذه واعتذر في اذني هذه لقبلت اذره rasulullohni nabiralari hasanibn alining so'zlaridan bu agar bir odam meni mana bu qulog'imga so'ksada narigi qulog'imga shunday o'tib kechirim so'rasa uzrini qabul qilaman deganlar bajail majalis kitobidan nima degani bu ya'ni odamlar hozir uzrni qabul qiladi lekin qachon hovuri tushgandan keyin oradan masalan bir ikki oy o'tadi uch oy o'tadi yoki bir ikki yil o'tadi kerak bo'lsa keyin uzr aytsangiz shunda endi ha endi mayli endi nima ham qilamiz endi deb birin birin qilib oxiri jim bo'ladi jimgina jim bo'lmaydi o'shanda ham birin birin qilib jim bo'ladi hech uzrni qabul qilay demaydi xos kechirim so'rash kerak undan mana hozir shunaqa odamlar uyalmay ham qoldi ana shunaqa gapdan bir odam chiqib bir narsaga ommadan uzr so'rasa o'tmasmish yo'q shaxsan shaxsan kechirim so'rash kerakmish hammadan kechirimga sig'inasanmi sen nima qilasan boshingga yostiq qilasanmi kechirimni bir shoxing chiqadimi kechirim olsang nima foydasi bor kechirib yuboraver nima foydasi bor uni shaxsan sendan so'radimi ommadan qilib so'radimi nima qilasan endi maydalashib o'shani so'rabdi ham katta gap odam ana shu o'ziga bino qo'yganligidan hasanni hal aytyaptilarki o'shanaqamasliklarini aytib bir yil bir oy kutib o'tirmaydi hovuri tushishi uchun yoki boshqa sen o'yinchoqmi endi senga bu yoqqa o'tib so'kasan bu yoqqa o'tib kechirim so'raysan demaydi man qulog'imdan kelib so'kib narigi qulog'imdan kechirim so'rasa ham ha bo'pti deb ketaveraman deyapti kechirib yuborib hozir so'kyotunding endi eib kechirim so'raysanmi endi kechirmingni pishirib ye deb unaqa qilib tug'yonga o'tib ketmaydi mana masalan bitta saroy mulla bor edi o'zimizda hammani onasini fohishaga chiqarib yotardi onang bilan zino qilgansan deb o'sha odam chiqdida endi qaytmasin olloh isloh qilsin e, bo'ldi men qaytib unday demayman kimga shunday degan bo'lsam kechirsin meni dedi kimga menana shu onang bilan zino qilgansan desam kechirsin meni dedi qaytib aytmayman shu gapni dedi hop yaxshi bo'ldi mana bizga hech unaqa deganini biz eshitmadik ham aslida ho'p shunday degan bo'lsa ham biz ham kechirib qo'ydik endi aytmoqchimanki bir ikkitalari bor hozir odamlar ana shu facebookchilar qarasangiz mana ijtimoiy tarmoqda shunaqangi o'zicha bloger bo'lib olganlar yo'q deydi men kechirmayman uni deydi nima qilish kerak ekan shaxsan kechirim so'rash kerak ekan uni ismini ayt paluncha paloncha ha men seni onang bilan zino qilgansan degandim de, shuning uchun meni kechir deyish kerak ekan e ahmoq deysizda de bu odamga shunaqa shu taklifnoma kechirimni talab qilayotgan odamga axir shuni so'radi ham shu odam shu ahvolida shu iymoni ko'tardi o'sha iymoni ko'tarib shuni so'radi ham deng shu kechirimni ommatan qilib bo'ldi shuni qilmayman dedi shu narsa o'zi yo'qolsin bo'ldi sen nima nafsingga nafsing uchun dinda tarqatyapsanmi uni shaxsan endi talab qilasan ho'p shunday de, degan bilan sen onang bilan zino qilgan bo'lib qolasanmi o'shanday debdi ekan endi bu odam xo'p kechirim so'ramasa sen onang bilan zunoqaham bo'lib qolasanmi savobini oldingu u seni gunohingni oldiku o'zini onasini so'kdiku seni onangni so'kkani yo'qku rasululloh hadisda aytdilarku o'zini onasini so'kadi o'zini otasini so'kadi birovni otasini birovni onasini so'kkan odam dedilar iymoning yo'qmi seni shu narsaga ana yani shu nafsi uchun tortishib yurgandan nafsi uchun janjallashib yurganligidan alomat shunig uchun ham endi mana alloh uchun kechib qo'yish kerak bo'lgan joyi kelganda endi chidamayaptian nafsini qo'zg'ab ketyapti yo mendan shaxsan kechirim so'raysan deb talab qilyapti mana mo'min odamni islati emas xullas mana hasan ali aytyaptilarki nima qizig'i bor bir odam sizni so'kdi nima uzr so'radi nima nima qizig'i bor bir joyingiz kamaygani yo'q bir joyingiz ko'paymaydi ham uzr so'rash bilan bir odam meni bu qulog'imga kelib so'ksa narigi qulog'imga o'tib uzr aytsa uzrni qabul qilioraman deganlar bahjatul majalis kitobidan ham ho'p mavzu davom etar ekan mana xullas mana shu tartibda ya'ni xulq inson odamlar bilan muomala qilish axloqlari haqida inshaalloh keyingi darsda osha roziyallohu anhuning so'zlarini kelarekan shundan davom ettiramiz allohu alam